Politsiya o'rmonda qoldirib ketgan o'zbekistonlik yigit yovvoyi hayvonlarga yem bo'lgan. Moskva viloyatida o'zbekistonlik muhojirni o'rmonga tashlab ketgan ikki politsiyachining ishi sudiga oshirildi. May oyida politsiya muhojirni shamollatish uchun o'rmonga olib borgan. Sentyabrda esa uning yovvoyi hayvonlar tomonidan parchalab tashlangan jasadi topilgan. 45 yoshli Oybek 19-may kuni Lekino Dulyovoda nomaqbul xatti-harakati uchun qo'lga olingan. Politsiyaning iddaolariga ko'ra, u o'zini tajovuzkor tutgan, mast holatda bo'lgan va davlat mulkiga zarar yetkazgan. Politsiya Oybekni Dubrovo va Zagryajinskaya qishloqlari orolig'ida o'rmonda tashlab ketishga qaror qilishgan. Keyinchalik ayrim manbalarga ko'ra, politsiya muhojirni shunchaki unutib, uni nochor ahvolga solib qo'ygan. Oybek uyga qaytmaganidan so'ng uning qarindoshlari bedarak yo'qolganligi haqida ariza berishgan. Yaqinda uning jasadi yovvoyi hayvonlar yeb ketgan bo'laklarga bo'lingan holda topilgan. Muhojirning o'limi ishi bo'yicha Oybekni oxirgi marta ko'rgan kichik leytenant va katta serjant qo'lga olingan. Har ikki politsiyachi avvaliga ishdan bo'shatilgan, keyin esa hibsga olingan. Hozirda ular mansab vakolatlarini suiiste'mol qilishda ayblanmoqda. Bu voqea politsiya xodimlarining muhojirlar hayotiga qanchalik befarqligidan dalolat beradi. Ehtimol ular Oybekni qaytishini zarur deb bilishmagandir, chunki u yuqori martabali amaldorlarning qarindoshi bo'lmagan va korrupsion politsiyachi uchun standart miqdor bo'lgan 5000 rubl to'lovni to'lash uchun hushyor holat emas edi. O'shanda mast Oybek politsiya xodimlarini qiziqtirmagan va shaxs sifatida qabul qilinmagan. Shuning uchun u insoniy tamoyillarni unutgan, kimsalar tomonidan o'rmonga tashlab ketilgan. Ushbu vaziyatdan kelib chiqqan holda migrantlar spirtli ichimliklarni iste'mol qilmaslik, adekvatlikni saqlash zarurligini esga olishlari kerak. Vaziyatni har doim real baholash muhim. Rossiyadagi muhojirning hayoti ko'pincha hech qanday qiymatga ega emas va sodir bo'lgan fojia buni tasdiqlaydi. Iloji boricha xavfsizlik qoidalariga rioya qilish kerak. Spirtli ichimliklardan saqlaning. Mojarolarga aralashmang. Rossiyaga nega kelganingiz, maqsadingizni eslang va hayotingizni qadriga yeting. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Siz Jasur Musofirlar kanalini kuzatib boryapsiz. Sizlar bilan men Jasurbek. Akalar, opalar, singillar, mana shu ekranga chiqib turgan opamiz menga yordam so'rab video murojaat yo'lladilar. Birikta blogerlarga telefon qildim, ismimni yozdim, lekin menga ular javob bermadilar. Balkim vaqt topib, meni ko'rib, ismimga telefonimga javob berib qolar degan umiddaman. Hozir men 3 ta farzandim bor. 3 ta farzandimni oldimga qo'yib aytamanki, tepada Alloh ko'rib turibdi. Akalar, opalar, singillar, mana shu ekranga chiqib turgan opamiz menga yordam so'rab video murojaat yo'lladilar. Birikta blogerlarga telefon qildim, ismimni yozdim, lekin menga ular javob bermadilar. Balkim vaqt topib, meni ko'rib, ismimga telefonimga javob berib qolar degan umiddaman. Hozir men 3 ta farzandim bor. 3 ta farzandimni oldimga qo'yib aytamanki, tepada Alloh ko'rib turibdi. Men yolg'on gapirganim yo'qman. 2023 yil erim olamdan o'tib qoldilar. Erimning ota-onasi, ya'ni mening qaynona qaynatam, erimning 3 yoshida olamdan o'tib ketganlar. Erimning tog'asi erimni boqib olib, uylantirib ijaraga uyga chiqardilar. Ijaraga uyga ko'chib chiqqanimizdan so'ng o'zimiz halol ishlab, halol topib, mana shu 3 ta farzandimizni boqib katta qilib kelyapmiz. 2023 yil erim jigar siroz kasalligidan olamdan o'tib ketdilar. Hozirgi kunda men ko'chada qolib ketdim. Odamlar uy joy berdi, lekin men uy joyiga tura olmadim. Ijaraga uyga chiqib ketdim yana, lekin hozirgi kunda men ijara pulimni to'la olmay qoldim. O'zim halol ishlab, halol topib mana shu 3 ta farzandimni boqib kelyapman. Hammani o'zini sevgan yori bo'lsin. Sevgan yori bo'lmasa, yolg'iz qolib ketsa juda yashash juda qiyin bo'lar ekan deb murojaat qildilar. Iltimos, menga yordam beringlar. Hech bo'lmasa mana shu ijaraga turgan pulimni to'lab olsam, tuzalib olsam, gloz terishga ishga borganimda gloz terishga chiqdim, glozdan tushib ketdim. Hozirgi kunda men ishlashga yaroqsiz bo'lib qoldim. Ijaraga turgan uyimni pulimni to'lab olsam, tuzalib ketsam, xudo xohlasa o'zim halol topib, halol ishlab, mana shu 3 ta farzandimni boqib olaman. Odamlar buzuq yo'lda taklif qildi, lekin men buzuq yo'lga kirib ketmadim. Juda ham ko'p odamlar buzuq yo'lda taklif qildi. Men buzuq yo'lga kirib ketmadim. Tepada Alloh ko'rib turibdi. Iltimos, menga yordam beringlar deb menga yordam so'rab murojaat qildilar. Ekranga qo'yib ketgan nomerim opamizning o'zlariniki, karta nomerlarim o'zlariniki. Aka, menga faqat yordam beradigan odamlar telefon qilsin. Men 3 ta farzandimni oldimga qo'yib aytayapmanki, men yolg'on gapirganim yo'qman deb murojaat qilyaptilar. Videoni oxirigacha kuzatib boring, videoga maksimal like bosib, iloji boricha mana shu opamizga qo'ldan kelgancha yordam beraylik.
Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, akalarim, opalarim, singillarim. Men sizlardan yordam so'rab murojaat qilyapman. Yolg'iz ayolman, ishda farzandim bor. Qo'limda chaqalarim bor. Xo'jayinim 2023 yil jigar sirrozidan olamdan o'tib qoldilar. Hozirgi kunda farzandlarimga qarovchi yolg'iz o'zimman. O'zim o'tgan yili Mardikor bozoriga chiqardim. Mardikor bozoriga chiqib, kilosdan yiqilib tushib, beril mirtqamni operatsiya bo'lib, ikkinchi guruh nogironi bo'lib qoldim. Hozirgi kunda kvartirada ijarada turaman. Ijara ro'zg'orga ancha qiynalib qoldim. Sizlardan yordam so'ramoqchi edim. Hech kimga bunaqa og'ir kunlar, og'ir sinovlar bo'lmasin ekan, hammani boshida o'zini suyanchig'i bo'lishi kerak ekan. Sizlardan iltimos qilaman, mana shu uchta farzandim, uchta yetim qora ko'zlarim uchun yordam berishlaringizni so'rayman. Biz ko'chada qolib ketdik, vagonlarda yotdik. Odamlar uylarga kirgizib turdi. Odamlar non ovqat berib turibdi. Hozir farzandlarim qorni och. Hech nima berolganim yo'q. Sizlardan iltimos qilaman, yordam berishlaringizni. Xo'jayinimda ota-onasi, qaynona-qaynotam 3 yoshligida vafot etgan. Vafot etgandan keyin xo'jayinimda tog'asi o'z qaramog'iga olgan. O'shandan keyin xo'jayinimni uylantirib, men bilan birga turmush qurgandan so'ng bizlar alohida chiqarib, kvartirada yashab yurardik. Shu bilan kasal bo'lgan, jigar sirrozi bo'ldi. Jigar sirrozi 1 yil yashirincha bo'lib, biz vaqtini o'tkazardik. O'shancha operatsiya qilishda iloji yo'q ekan. O'sha oxirgi bosqichda ekan. Bu kasallik bildirmasdan bo'lar ekan. Sizlardan iltimos, mana shu bolalarim uchun, qora ko'zlarim uchun iltimos yordam beringlar. Bu ona so'rash juda qiyin bo'lyapti. Gapiraman deyman, gaplarim ko'p, lekin so'z bilan ayta olmayman. Sizlardan iltimos, shu bolalarim uchun, farzandlarim uchun yordam beringlar.